Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Takdir meselesi de köp çukur keçlik şariatta kaytarılgan derse güda hem çukur keçli olmaydı. Allah Teala onanın homilasidagi chaqaloqni homilalik paytida 4 oyligi da deydi. Bir farishta keladi. Ey Rabbim, bu qancha yashaydi deyiladi. Falon yil. Rizqi qancha bo'lsin, faloncha. O'g'il bo'lsinmi yoki qiz bo'lsinmi? O'g'il yo qiz deb Alloh taolo hukm qiladi. Bu baxtli bo'lsinmi yoki baxtli bo'lsinmi deganda baxtli yoki baxtsiz deb yozib qo'yiladi. Ana o'sha holatda uning taqdiriga shu to'rtta narsa bitildimi? Endi u o'sha kuni yoq o'g'il yoki qizligi ajraydi deyiladi. Mana bu tekshiruv apparatlarida ham ko'rilsa, yaqqol bu o'g'il, bu qiz deb ajratib beriladigan bo'ladi. Deyiladi. Ammo uning hayoti qanday bo'lishi, tug'ilib o'sgandan keyin uning tarbiyasi qanday bo'lishi, hammasi bu ota-onasining unga bergan tarbiyasiga bog'liq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kullu mavludun yuladu ala al-fitra. Har bir tug'ilgan farzand islom fitratida tug'iladi. فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. أتا أناس يهودي بس يهودي، نصراني بس نصراني، مجوسي بس مجوسي قلب تربية لدى، مسلمان بس مسلمان قلب تربية لدى دب مرحمت قيلر. فرزان دنيا كيلد أخلاق آداب دين ديانتنا أتا أندن تعلم أولاد. يكي برار بر أستاذ أبارب من أبو سزجي شاگرد إت سزجي سويا بزجي qanday bo'lmasin shu o'zingizga o'xshab bir ahli ilm qilib tarbiyalab bersangiz, sizga havasimiz bor deb haligi farzandni olib borib berib o'qitdimi? Misol uchun biror bir muassasada biror joyda ta'lim oldimi? Ustoz qanday chora ko'rsa ham, nima qilsa ham ota-ona rozi bo'lib shu farzandlarini o'qishligiga harakat qilyaptimi? Shuni xayrixoh bo'lib turishlik kerak. Harun ar-Rashid farzandlarini bir ustozga olib kelib, shuni bir ta'lim bering, dars bering deb, odob axloqni o'rgating deb tashlab ketganlarida bir kun kelsalar ustoz tahorat qilayotgan bo'ladilar. Tahorat qilayotgan chog'larida bir qo'li bilan suv quyib turgan bo'ladi ustozga. Ustozni o'zlari qo'llar bilan oyoqlarini chiqarib yuvayotgan bo'ladilar. Ya'ni xalifaning o'g'li suv quyib turgan bo'ladi. Shunda xalifa aytadilarki, ustoz, biz sizga bunga ta'lim bering, bunga odob axloqni o'rgating desam, sizni qilayotgan ishingizni qarang. Nima qilibmiz? Mana odob beryapmiz, axloq o'rgatyapmiz-ku desa, yo'q. Bitta qo'li bilan suv quysin, ikkinchi qo'li bilan sizni oyog'ingizni ishqalasin, siz ishqalamang oyog'ingizni. Bunga bunaqa odob bermang, to'liqroq odob bering deganlar. Ana o'sha farzandga ta'lim berishlikda bir joyga olib borib berganlar. Haligi ikkita o'g'illarini, Amin va Ma'mun degan o'g'illarini. Ustozlari bir qavat ko'rpachaga o'tkazib, qolganlarini sholchaga o'tkazib dars bergan. Bir haftadan keyin qanday ekan desa, ustozimiz zo'r ekan, bizga e'tibor boshqacha desalar, shartta undan olib boshqa ustozga berganlar. Ikki qavat ko'rpachaga o'tkazib, qolganlarini palasga o'tkazib dars bergan. Bir haftadan keyin ha qanaqa ekan desa, bu undan ham zo'r ekan degan. Uchinchi joyga olib berganlar. Hamma bilan birga o'tkazib qo'yib ta'lim beryapti desa, ana endi joylaring topdilaring, ana shu yerda o'qiysizlar deb o'sha ta'lim ma'nosida mashaqqat bo'ladimi, unga qiyinchilik bo'ladimi, to'g'ri tarbiya berishlikni demak yo'lga qo'yishlik kerak.
Mana shunda holatda demak ustozlar hozirgi paytda maktab ya'ni o'qituvchilari ham bolaga ozgina urush qo'ysa ota-onasi nega urushding? Nega undoq qilding? Nega qo'pol muomala qilding? Hammani oldida izza qilding degan ma'lumotlar bilan kelib bolasini oldini oladi. Va endi bu natija nima bo'ladi? Bola buziladi. Ertaga yana biror bir ustoz nojo'ya harakat qilsa ota-onamga aytaman, ko'rsatib qo'yadi, ta'zirini berib qo'yadi deydi-da bilganini qilaveradi. Aslida esa farzandni ota-ona koyib, sani ustozingmi bu? Ustozni hurmatini bilasanmi, qanaqa qilish kerak? Bitta harf o'rgatsa, Hazrati Ali roziyallohu anhu aytganlar. Mana allamani harfan, kim agar mani bitta harf o'rgatsa menga, agar xohlasa qul qilib ishlatsin, xohlasa mani qul qilib sotsin deganlar. Bitta harf o'rgatsa shunchalik darajasi ulug' bo'ladi. Alisher Navoiyning ham bir baytlari bor. Kim agar bir harf o'rgatmish ranj ila, ya'ni kim bir harfni ranj qiyinchilik bilan o'rgatgan bo'lsa, uni haqqini 1000 ganj bilan ado etib bo'lmaydi. Ya'ni 1000 million dollar bersa ham ustozni haqqini ado etib bo'lmaydi deganlar. Ana o'shandoq qilib axloqlik, odobli qilib tarbiyaladingiz. O'rgandi, din ta'limini o'rgandi. Inson o'zining joniga o'zi qasd qilishlik harom ekanligini unga o'rgatdingiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis muboraklari bor. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, avvalgi qavmlardan bittasi shu qo'li kesil, ya'ni qo'li jarohatlanganda jarohatiga chidolmasdan qo'lini kesib tashlaydi va qon yo'qotib o'ladi. Shunda Alloh taolo badarani abdi bi nafsihi va harramtu alayhil janna. Bu banda menga shoshildi o'z nafsida. Men unga jannatni harom qildim. Degan. Alloh taolo o'zini o'zi o'ldirganlarga jannatni harom qiladi. Ba'zilar bor, moshinani tagiga tashlayman deydi. Ba'zilar suvga tashlayman deydi. Ba'zilar tomdan tashlayman deydi. Ba'zilar tomirini kesaman deydi. Ba'zilar o'zimni osaman deydi. Mana shunaqa vasvas bo'lib nimadir bo'ladi-da, shunga o'xshaydigan ishni qiladi. Abadul abad jahannamda shu azob bilan o'ladi. Misol uchun bittasi pichoq tog'di o'ziga o'zi. Ana o'sha qiyomat kunida olovlik temirni tiqaveradi, o'laveradi, qaytadan tiriladi, yana tiqadi, yana o'ladi, qaytadan tiriladi. Tomdan tashlagani shu olovdan bo'lgan tog'dan tashlayveradi, o'ladi, tiriladi, o'ladi, tiriladi. Mana shu hol to'xtovsiz davom etaveradi. Kim xohlaydi shuni? Qani aqli bor odam abadul abad jahannamda shunaqa azobni ko'rishni xohlaydimi? Jon berishlikning o'zi bu dunyoda eng mashaqqat narsa, qiyin narsa. Uni o'lgan odamning o'zi biladi xolos, bu yerda turgan odam uni jon berishligi oson yo yengil yo qiyin bo'layotganini bilmaydi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ana o'shandoq qiyinchilik narsani abadul abad jahannamda bo'lib turishligi, do'zaxda bo'lib turishligi bu juda yomon narsa. Xo'p, shu narsalarni ta'lim tarbiya berib, o'rgatib, harom ekanligini, noto'g'ri ekanligini, yomon ekanligini, birovning joniga qasd qilish ham shunchalik yomon ekanligini o'rgatib borsa, odam o'zini o'zi osmaydi. Namozxon, ibodatli, Xudodan qo'rqadigan qilib tarbiyalagandan keyin namoz o'qiydi u. Ibodatini qiladi, Xudodan qo'rqadi. Yaxshi ishini qiladi, yomon ishdan o'zini tiyadi. Natija nima? Natija siz aytgandek, demak, yomon bir halokat bilan oxir oqibati yomonlik bilan tugamaydi. Endi odob axloqni ota-ona o'rgatmadi. Din ta'limini o'rgatmadi, Xudodan qo'rqishlikni o'rgatmadi. Na u tahorat nima ekanligini, na g'usl nima ekanligini, na namoz nima ekanligini bilmaydi. Halol haromni farqiga bormaydi. Ertaga ozgina katta bo'lgandan keyin na ota-onasini hurmatini qiladi, na qo'ni qo'shnisini izzat-ikromini qiladi, na mahalla ko'ydagilarni, qarindosh urug'larni na hurmatini qiladi. Hammasi demak ota-onaning farzandiga bergan tarbiyasiga bog'liq. Endi insonning joni uzilishligi haqida Qur'onda Alloh taolo kalomida marhamat qiladi. Kullu nafsin zaiqatul maut.
ileyna turcaun. Her bir can egesi ölüm şerbetini tatlıcı. Sonra bizim huzurumuzga qaytuvchidir deydi. Ertami kechmi hamma inson o'ladi. Bu dunyoda hech biri tirik qolmaydi. Yana bir oyat kalimada Alloh taolosi ta'ala billah valan yuakhirallohu nafsan idza jaa ajaluha. Agar biror bir nafsga ajal yetsa, Alloh taolo uni hargiz kechiktirmaydi deydi. Bu ya'ni guruhimizda ahli ilmlarimiz bor. Lan kalimasi harfi nosibi hargiz bo'lmaydigan mahol ishga aytiladi. Hargiz bo'lmaydigan narsaga aytiladi. Hech mumkin emas bo'lish. Ya'ni insonga vaqt soat yetgandan keyin hech qachon u kechiktirilmaydi. Bir soniya ham kechiktirilmaydi. Qanday joni uzilishligi, vaqt soatini qanday yechishligi o'sha Alloh taolo azalda yozib qo'ygan vaqtda bo'ladi. Bu yozib qo'ygan vaqti ayni taqdiridagi o'sha vaqt soat Alloh taolo bilgan ilmi bilan yozilgan. Taqdirini Alloh taolo bilgan ilmi bilan yozilgan. Mana qazoi qadar deyiladi. Qazo nima degani desa, Alloh taolo kelajakda bo'ladigan narsani hammasini biluvchi ekanligini qazo deyiladi, bilishligini. Qadar degani esa Alloh taolo bilganidek o'sha ishlarning amalga oshishligini aytadi. Bizning e'tiqodimiz uning aksi. Ya'ni qadar demak Alloh taolo har bir narsani kelajakda nima bo'lishligini bilishligi bo'lsa, qazo o'sha narsani demak fe'l-atvor bilan amalga oshishligiga aytiladi deydi. Demak, shu narsa amalga oshishligi bor. Taqdir taqozosi. Qazoi qadar. Ana o'sha narsa bo'lishligi kerak. Lekin Alloh taolo bandalariga Qur'oni Karimda a'udzubillahi minashaytonirrojim va la taqtulu anfusakum. O'zlaringni o'zlaring o'ldirmanglar deb Alloh qaytargan. Lekin haligi odam o'zining ixtiyori bilan o'zini o'zi o'limiga sabab bo'lishi uchun shu joniga qasd qildi. O'zining ixtiyori bilan qilgan narsani Allohga to'nkash kerak emas. Alloh o'ldirma degan, lekin Allohni aytganini qilmasdan u o'zini o'zi o'ldiryapti. Alloh taolo unga "Vala tulqu bi aydikum ila tahluka." O'zlaringni qo'llaringni bilan o'zlaringni halokatga tashlamanglar deb aytib turibdi, lekin unga bo'ysunmayapti. Jannatni harom qilaman men o'zimga o'zim deb haligi odam o'limiga rozi bo'lib o'zini osyapti misol uchun. Vasvasa bo'lib qolgan qandaydir bir shayton jinga vasvasiga uchib, bu yerdagi shariatni qo'yib o'zini nafsiga, o'sha vasvasasiga bo'ysungan holatda borib o'ziga, o'zi joniga qasd qilyapti. Bu Alloh taoloning uning taqdiriga sen mana shunaqa o'zingni o'zing osib o'ldir deb yozgan emas. Balki o'zi insonning o'zi shu narsani ixtiyor qilib qilyapti, lekin Alloh taolo uni taqdirini mana shunaqa bo'ladi. Bu odam shuni ixtiyor qiladi o'zi deb yozib qo'ygan narsasini biz Alloh taolo yozgani uchun qilyapman demasligimiz kerak. Alloh taolo o'sha bandaning nimani ixtiyor qilishligini bilib avvaldan yozib qo'ygan bilganligi uchun. Uni bilganligida Alloh taoloni bilib qo'yganligida aybdor emas Alloh. Balki bandaning o'zi shuni ixtiyor qilganligi uchun aybdor. O'shaning uchun ham qiyomatda u javob beradi. Alloh taolo shuni bilishligimiz kerakki, bandasiga ixtiyori juz degan narsani berib qo'ygan. Ixtiyor degan narsani bergan. O'sha ixtiyoriga ko'ra u amal qiladi. Bitta odam namoz o'qishligini ixtiyor qiladi. Ibodatli bo'lishni ixtiyor qiladi. Pokiza yurishni ixtiyor qiladi. Allohning rizoligini istaydi. Ana o'sha Allohning rizoligini istab, Xudodan qo'rqib, taqvo bilan
yaşaslikni ixtiyor qilganligi uchun Alloh taolo uni namozxon qilib qo'ygan. Bir odam esa o'zi namoz o'qishligini istamaydi, xohlamaydi. O'shanga xayrixoh emas. Demak, o'sha qilgan qilmishi uchun demak ixtiyor qilmayaptimi? O'zi shuni xohlayaptimi? Ana shu xohlaganini Alloh taolo berib qo'yadi unga. Bizning o'zimizning ixtiyorimizga qarab qilayotgan ishimizni Allohga to'nkamasligimiz kerak. Demak, o'sha insonni bu dunyoni tark etishligi, hop, taqdirda onaning homilasida bitilganmi? Bitilgan. Lekin bitilganligi o'sha yoshi katta bo'lib beibodat o'tib, namoz o'qimasdan o'tib, yana o'zini joniga qasd qilishligini ixtiyor qilishligi bu bandaning demak o'zining ixtiyoridagi narsa ekan. Buni Alloh taologa to'nkamaslik kerak. Va lekin Alloh taolo bilgan shuni ixtiyor qilishligini, bilgan avvaldan shu narsani bitib yozib qo'ygan shuni bilganligi uchun. Banda Alloh taoloni yozib shuni qilasan deb qo'yganligi uchun aroq ichib mast bo'lib yurmaydi. Balki o'zi shu mast bo'lishlikni ixtiyor qilganligi uchun mast bo'ladi. Alloh taolo uni ichmagin, aroq harom deb qo'ygan. Yoki birovning haqqiga xiyonat qilmagin deb qo'ygan. Xiyonat qilyapti, ichyapti, yomon ishlarni qilyapti. Bu o'zining ixtiyori bilan qilayotganligi uchun inson Allohdan to'nkamaslik kerak. Alloh taolo bizlarni ham xayrli narsalarni ixtiyor qilishligimizni-yu salohiyatli bo'lib yashashligimizni nasib qilsin. O'ziga jon qas jon o'zining o'zini joniga qasd qiladiganlarni anglab, fahmlab yetib bu narsadan qaytmoqliklarini Parvardigor nasib aylasin.